qadim-qadimdan ism qo'yishning turli rasm-rusum udumlari saqlanib qolgan. Chunki bolaning sog' bo'lishi, yashab ketishi, kelgusi baxti unga qo'yiladigan ism bilan bog'liq bo'ladi deb hisoblangan. Kishiga muvaffaqiyatli tanlangan ism uning taqdiri, hayotiga katta ta'sir ko'rsatadi. Ism odamning ruhiyatini o'zida mujassam qiladi. Kishi o'z ismiga o'xshaydi deb ishonishgan. Ota-ona va yaqin qarindoshlar tomonidan tanlangan ism ba'zida o'z egasini qoniqtirmaydi va boshqa ism bilan atalishini istaydi. Sehr, jodu, ins jinsga ishonuvchilar esa tashqi ta'sirlardan himoyalanish uchun o'zlariga boshqa bir ism tanlab, shu nom bilan el orasida yuradi. Kemani qanday atasangiz, u xuddi shunday suzadi deyishadi. Xuddi shunday bugungi hayotini yaxshilash ilinjida odamlar ham o'zlariga yangi nom tanlashadi. Ammo bu to'g'rimi? Ism haqiqatan ham taqdirni o'zgartiradimi? Bu savolga kimdir ikkilanmay ha deya javob bersa, boshqasi qat'iyat bilan inkor etadi. Uchinchi guruhdagi insonlar esa bu savolga o'zlari ham javob izlashayotganlarini aytishadi. Aslida-chi, buning sabablari ikkita, ya'ni ichki va tashqi, deydi ruhshunos. Birinchisida o'ziga ishonmaslik, o'z-o'ziga past baho berish yotadi. Bu inson oldida ko'ndalang turgan muammoni hal etish uchun qo'yilgan qadam emas, aksincha, o'z-o'zidan qochishdir. Ism almashtirishda odamlarni o'ziga jalb etib, shaxsini ko'z-ko'zlash istagi ham o'rin olgan. Ism tufayli noqulay ahvolga tushib qolish esa muammoning ikkinchi sababi sanaladi. Shuningdek, ismni o'zgartirishga bo'lgan ehtiyoj inson og'ir hayotiy bosqichdan o'tayotganda tug'iladi va u amalga oshirilgach, oldingi ism bilan butun umrga xayrlashiladi. Ba'zida ota-onalar bolalariga chet yoki uzoq mamlakatlarga xos ism berishadi. Ular ulg'ayib, atrofdagi tengqurlarga mazah bo'lganlarida esa undan qutulish payiga tushib qolishadi. O'z ismini va familiyasini pasport bo'yicha almashtirgan, hozirgi kunda mahalliy gazetalardan birida muharrir bo'lib ishlaydigan Aziz Mardiyev ism-sharifli kishi bu borada quyidagicha hikoya qiladi. 2005-yilda taxallus tanladim va pasportdagi ism-sharifimni ham o'zgartirdim. To'g'ri, bu haqda uzoq vaqt o'ylab yurdim. Men juda kuchli istirobni boshdan kechirdim. O'zimga ishonmay qo'ydim. Yangidan hayot boshlashim kerak edi va ilk qadamim ism-sharifimni o'zgartirish bo'ldi. Qarindoshlarim va yaqinlarim meni to'g'ri tushunishdi. Ishim va hayotiy tajribam tufayli bunga boshqalar nima deydi degan fikrdan yiroq bo'ldim. Hozir meni bilmaganlar biror xorijiy mamlakatdan kelgan deb o'ylashadi. Chunki ism-sharifimda Yevropa va Sharq mamlakatlariga xoslik mavjud. Hamkasblarim ilgarigi ismimni bilishsa ham, hozir boshqacha chaqirishadi. Ismimni o'zgartirganimdan so'ng, unga mos bo'lishga harakat qila boshladim. Natijada, yangi ism bilan birin-ketin muvaffaqiyat qozondim. Yana bir Feruza ismli 29 yoshli ayolning aytishicha, insonni ism bezamaydi. Aksincha, ismga inson ma'no bag'ishlaydi. Men 5 yil ilgari pasport almashtirayotib, ismimni Sadoqatdan Feruzaga o'zgartirgandim. Chunki o'z ismim sira yoqmasdi. Xuddi almisoqdan qolib ketganga o'xshardi. Yaqinlarim uzoq vaqtgacha yangi ismimni aytishga o'rgana olmay yurishdi. Ammo o'zim dastlabki vaqtlarda qilgan ishimdan xursand bo'lib yurdim. Lekin bu uzoqqa cho'zilmadi. Hayotimda hech qanday o'zgarish bo'lmadi. Ismni o'zgartirgan bilan boshqa odam bo'lib qolmas ekansiz. Xulosam shu bo'ldiki, ism insonni bezamas ekan, aksincha, ismga inson ma'no bag'ishlar ekan. Hozir o'zimni Feruza ismi bilan hech qanday bog'liqligim yo'qdek his etyapman. Yoshligim o'tgan sadoqatni sog'inaman.